Hozir sen qo'lingda telefonni ushlab tinglamoqdasan yoki kompyuterda o'tirib. Ayni paytda bu muhim emas. Shunchaki meni tingla. Tingla va yuqori darajada tasavvur qilishga harakat qil. Xohlasang ko'zlaringni yum. Sen ancha yillar avval tug'ilding. Bu vaqt mobaynida yer katta masofani bosib o'tdi. Va u endi hech qachon avvalgi o'sha nuqtaga qaytmaydi. Ya'ni sen dunyoga kelgan vaqtga. Endi qara. Men jiddiy aytyapman. Atrofingdagi narsalarga qara. Kimlarni ko'ryapsan? Hech kim deysanmi? Oynaga qarasang-chi, o'zingni ko'rasan. Sen kimsan? Aytaylik, sen 7 yoshingda kim bo'lmoqchi eding? Uchuvchi, shifokor, dizayner, stilist, tarjimon, farqi yo'q. Hozir sen kimsan? Sen qanday noto'g'ri harakat qilding? Va asosiy savol, qachondan boshlab noto'g'ri harakat qila boshlading? Shunchaki tingla. Balki sening hayoting u darajada ideal emasdir. Lekin ozgina bo'lsa ham uni go'zal qilishga harakat qilish vaqti keldi. Yaxshi ko'rasanmi? Tan ol, izhor qil. Seni rad etishdimi? Jabrlan, qiylanishdan qo'rqma. Bu bilan sen yolg'on orzularga nuqta qo'ygan bo'lasan. Seni yaqinlashtirishmayaptimi? Tabriklayman do'stim. Xalal beradigan odam yo'q. Hayotingni o'zing xohlagandek tiklay boshla. Keyin o'zlari izlab kelishadi seni. Agar hayoting chilparchin bo'lgan bo'lsa, o'rniga boshqa yangiliklarni, yaxshi narsalarni kirit. Toki odamlar seni hayotingni ko'rib havas qila boshlasinlar. Mablag'laringni sovurma. Ularni to'pla. Sayohat qil, sev, kul, yayra. Nimadir harakat qil, faqat qo'l qovushtirib o'tirma. Harakat qil. O'tmishga qayta olmaysan va uni o'zgartira olmaysan. O'tmishingdan uyalma. Kelajakka qarab intil, yasha, yaxshi yasha va omadli inson bo'lib, yaxshi inson bo'lib yasha. Harakatlar rejasini esa hoziroq ovozimni eshitib bo'liboq boshla. Kelajak hayotingni sen qanday qurmoqchisan va sen qanday real harakat qilmoqdasan? Iltimos, qo'l qovushtirib o'tirma, harakat qil. Qani, o'rningdan turib, hayoting rejasini yoza boshla.